Aytganda balki omading kelar atrofdan xasislar ketganda. Qanchalik hurmating bor yaqinlaring oldida? Balki omading kelmadi muhabbatni bobida. Faqat Alloh amallar hammasini tobida. Bandamiz, unutmagin gunohlar maromida. Qachondir to'yib ketasan hozirgi ishlaringdan. Amallab o'tib olasan muzlama qishlaringdan. Katta bo'lib qoldim deb ja karillab ketma. Kimdir sani chalsa ham ortidan borib tepma. Ketamiz qachonlardir bu dunyoni tark etib. Jamiyatda o'rnimizni toparmiz vaqti yetib. Hozircha yashayapmiz diskomfort hayotimiz. Kelajakka intilamiz, lek fahshda xayolimiz. Ko'raman qanchasini qiynagan sabrsizlik. Ichitini yemirardi oilada qadrsizlik. O'zidan o'tganini bilmay yashardi banda. Faqat fikru xayoli go'zal o'sha tanda. Emasman sanga qambar, aqlim ham joyida. Hammasini amalliman, yozildi qoida. Bu bolakay baribir onasini toyida. Dunyo hali tan oladi, niyatlar joyida. Dunyo hech qachon ko'rmaydi mani aniq dardim. O'zimga yoqadi, bildi mani tarzim. Kelajakka bor mani ichimdagi arzim. Qani kim to'lab berar mani gunohli qarzim? Kimdir oson pul topishni o'ylaydi netdan. Qara, qanchasi yutqazdi borini xbetdan. O'zini ishini zo'r amallaydi chetdan, lekin fikru xayoli katta pul xbetdan. Bir xonada 10 kishi yashardik bir amallab. Amon eshikni ochdi hammamizni savallab. Xonada tojik, qirg'iz, qozoq do'stlarim bilan ne kunlarni o'tkazmadik qalbimizni yaralab. Yetardi qiyinchilik, atrofda hamma shu. Valetni sindirgan axir shu damaku. Hayotda mehnatkash bir chumoli bo'ldiga. Qayerga to'playapti, olib ketadimi go'riga? Taqdirga yomon yo'ldan yurishni yozmagan. Hozirgi mansabimdan aqlim ham ozmagan. Yomon yo'ldan pul topgan oxirigacha bormagan. Qaytinglar yaxshi yo'llarga, pulla baxt berolmagan. Kamtarin bo'lib yursak soddalikka yo'ydilar. Biton bo'lgan oqibatni tomog'idan so'ydilar. Vijdon chegarasidan o'tib ketdik barchamiz. Yaxshilab o'ylab ko'ringlar, imonsizlar qanchamiz? Imonsizlar qanchamiz? Dunyo hech qachon ko'rmaydi mani aniq dardim. O'zimga yoqadi, bildi mani tarzim. Kelajakka bor mani ichimdagi arzim. Qani kim to'lab berar mani gunohli qarzim? Kimdir oson pul topishni o'ylaydi netdan. Qara, qanchasi yutqazdi borini xbetdan. O'zini ishini zo'r amallaydi chetdan, lekin